Yo, bu kim edi bu? Bu Ronaldo, чисто Ronaldo, biz kutgan Ronaldo bu. Yo, hammaga salom bolalar. Sizlar bilan Kluz. Albatta yana o'sha kanalimizda sizlar bilan har doimgidek Ronaldo va Steve. Okey. Xo'p, bolalar, Surreal birinchi qismga rahmat. Sizlar uchun 21 ta like qilibsizlar. От души rahmat like bosganlarga, подписка qilganlarga. Xo'p, endi o'shani ikkinchi qismini olamiz. Ikkinchi qism bunda ham 20 ta likedan oshgandan keyin ikkinchi qismga chiqazamiz. Ну, ketdi. Okey, bolalar, like, подписка bosishdan chiqmasin mana shu videoga. So, biz endi shu daraxt, u ana temple. Templemi yo o'zi? Yo, anaqa qanaqa botqoqmi? Qanaqa joy? Ну, sekin boraveramiz. Okey. Qara, kaktus urilaman, qochaman. Uy, serios. Uy, tushmadi. Ah, suvda yuribsanmi? Nima qilyapsan u yerda? Okey. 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 Ronaldo bir-bir gapirib turadi. U savollarimga javob berib turadi, bo'ldi. Boshqa hech qanaqa gap yo'q. Bo'lmasam videoda ko'p og'iz, ikkita og'iz bo'ladi. Sal eshitilmaydi. Bitta ovozi o'shanisi yaxshi. Olamiz. Ну, а то mana shunaqa sahroga ushamiz, chunki sahroda juda ko'p oltin bo'ladi. Chunki biz ko'p o'ynaymiz buni. Bo'ldi, ketdi, ketdi, ketdi. Ketdi. Voy, yo'lim yopib qo'ymoqchi edim. Bo'ldi, ketdi. Hazillashdim. Ну, bu yerdan hozir chiqish kerak edi. Tinch qoldim. Bo'ldi, ketdi u yerdan. Nima shusi? Yo'q, ketdi. Ну, sahroga borishimiz kerak, ketdi sahroga. O'shanda oltin topish osonroq. Agar piramida chiqsa, keyin bo'ladi. Ну, давай. Qaranglar, kaktusdan sakrayman. Uy, hech nima qilmadi kaktusga tushmayman. Da kimdir quyon go'shti yig'ish o'ynaymizmi? Bitta dona. Aha, mayli. Hop, yur, yur, qidiramiz joy. Voh, topildi. Okey. Ketdi. Bu yoqqa olsam, bu yoqda demadim-ku, bu yoqda dedim. Hop, to'xta. Okey, bu yerda hozir taxtani tashlab ber. Taxtani tashlab ber mana shu yoqqa. Oldinga tashlab qo'y. Okey, hozir bittada anaqa ikkalamizga anaqa so'raman. Железный. Ha, gapiraver. Ko'mir topdim. Aha, bo'ldi. Ma. Mashinani olib tur. Okey, okey. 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 Chiq, chiq, chiq. Okey. Burada bitta, yana bitta bor. 5, 6, 7, 8. Shunaqa mana shunaqa omadliman deb ko'p chiqadi bitta joydan. Lekin boyagina hisoblamagandagi. Endi odam borda, oldin odam bo'lsa chiqmaydi. Xo'p, bolalar, sizga yana bitta yangiligimiz bor. O'sha qancha yulduz aytyapmiz, iltimos, o'tinglar Telegram kanalga. Yozgacha 200 ta like obunachi bo'lsa, konkurs boshlaymiz. Har 10 ta obunachimizga, mana shu agar yozgacha 200 ta bo'lsa, 10 ta omadli obunachimizga 25 mingdan kartasi tashlab beramiz. Iltimos, o'tinglar Telegram kanalga. Chat kanal bilan Telegram kanal описаниеda bo'ladi. Iltimos, o'tinglar. Okey, mana shu qo'yib turaman pechkani. Ну, pechka bor. Anaqani qo'yib chiq, ko'mirni. Oy, ko'mir olding-ku, qayerga ketib qolding? O, bu yoqqa. Ko'mir qo'y. Lava kerak emas. Ko'mir, ko'mir, ko'mir. O, chiq bu yoqqa. Ne bu yoq hamma o'sha turibdi, o'ynayapti. Topdingmi? Oy, chiqolmayman. Qanaqa yorug'lik? Ha. Shuni yoqdi, zoltamni bilaman. Ну, Nima qilyapti bu? Mana shu yerda oltin bo'lishi kerak lekin. Qarab ko'raylik. Железо, hamma yerda железо bosib yotibdi. Железо ni olib tusharsam, men oldimga o'sha mana shu kutib turaman, qarab turaman narsa. Pechkani ham olib. Okey. Qani bitta ishlamayman. Железо. Nima ekan? Spawndermi? Spawnderga o'xshar ekan. Men qaqishga o'taman. Tushunmadim, ey. Pishdimi jelezalar? Voy, yo'q oltin becharalar. Nima bitta lava bor. Qani bitdilar? Yo'q ekan. Uy, men lava topdim. Okey, sen yo'qsan hali. Yo'q, bo'ldi. Oldingmi hammasini jelezani? Bo'ldi, tushman olding. Ko'laysanmi, nima qilasan? Hammasini ol. Masalan, oldinga yozgan shu. Hozir kun oldim, mana. Albatta suv bor. Urush boshida chiqdim-u oldinga. Men chiqaraman, bo'ldi, nima qilaman pastda? Shunday qilasan? Sekin chiqaman. Sen tushur mana oldinga. Voy, nega ko'tarmayapti? Tushunmadim. Mana qazib yubor, mana bu yerda. Qazib yubor. Qattiq qazyapsan. Qazam tepani. Qazi. Voy, bo'ldi. Ketdi. Pasaytir. Bo'ldi. Ketdi. Bu analar. Voy, suvni yop, bor, suvni yop tepadan. Tepadan suvni yop. Mana bu o'zing unday yopib qo'y. Bo'ldi. Hop, endi qo'y. Menga jelezalarni aytdi ham yo'q. Jelezalar, hamma narsalarni tashlab ber. Verstak, hammasini. Hop, jeleza. Okey. Senga masalan. Okey, bo'ldimi? Versak kakas kerak. Hop, bizga kirka va kirkada mana bolalar bizning omadimiz oltin. Voy, shu yerda ham bo'ladimi? Yopanibdi. Nima qilsa qancha? Senda blok yo'q, men blok olgimni yo'q. Mana ol. Ol tashladim, tashladim. Bor, olib bilan olib turaman. Qara, bizning omadimiz keldi. Yopilam hamma. Okey, fakir yasaman deyman. Qo'yib turamiz. Nima? Mana ko'rdim tepadagi. Bitta chiqadi. Tepasi suv bor nima. Voy, fakir qara. Mana bitta bor ekan. Bunaqa suvdan tagida turibdi. Qarasam pastga tushadi hozir bittasi. Demoqchiman. Shu. Bo'ldi, oldim. Hop, bu challenge'imiz qanaqa challenge bo'ladi degan shuni aytmadim. Esimdan chiqib qolibdi. Xo'p, bizning hozirgi qolgan challenge'imiz, xo'p, mana bu yerda hozir menda 6 ta bor. Mana bu yerda anaqa mana bu yo kirka yoki qilich bilan топор yasaymiz, bo'ldi. Yoki kirka bilan qilich yasaymiz, yoki топор bilan. Короче, hozir bizda 6 ta bor. Общий nechta kerak bo'ladi hozir bizga? 3 ta, 2 ta, 5 ta, общий 10 ta mana bundan kerak bo'ladi. Ketdi, yana qidiramiz. Okey, yerda yo'q. Lazurit ekan. Bu yerga men boy kelganman. Hamma yerda bir narsa bor, железо. Ну, ketdi, mana qidirmoqchi edim. Mana алмаз ni kirka oladi, faqat bu yerda. U yoqqa yurmaymiz. Ronaldo. Nima kerak emas, bo'ldi, orqaga. Orqaga, men ketdim orqaga. Ketdi, ey Ronaldo. Bo'ldi, yo'q. Nima qilamiz? Bormikan qani? Lazurit, ko'mir. Железо bir tim-ku. Kerak emas narsa. Chiqmayapti. Qanisan? Uyg'otsan? Nima bu? Nima bor bu yerda? Qani yo'qmi? Ey, okey, yo'q-u. Ketut oyoqqa. Okey. U qayoqqa tushdi demoqchi edim. Men hamma suv ustida. Yur, lava topildi. Qani? Yo'q, biz mana shuni ko'rmadik-ku. Hatto faqat undan ko'proq bo'lsin. Mana suvni qayerdadir yopish kerak bor, mana suvni. Qo'yib qolib turgan bo'lsa. Xo'p, 6, 7, 8. Unda 8. Topsang aytarsan, borsan qilsan. Kimmi? Yo'qot bu. Ey bu bojajon. Давай. Qani bu yerda nima? Yo'q, bu yoqqa kelmaganman hali. Uy, bekor tushdimmi deyman-u. Ну, da bekor tushdim. Okey, ketdimi? Zerikib ketdim, ketdi, boshqa kon qidiraylik. Вообще, нравится. Bolalar, da like подписка bosib esdan chiqmasin, 20 ta likedan keyin 3-qismini chiqazamiz. Bu hozir ikkinchi qism. Hamma lazurit, boshqa narsa. Chiqilmash bizga kelgan joyimiz bo'lmasin. Bu bizga kerak emas ham joy-ku bu. Yani tut, bunda tepalardan bo'lishi mumkin. 8 ta, 2 ta don yetmayapti. Вообще-то. Xo'p, ну da hozir bola videoni stop qilib turaman. Hozir tepaga chiqib olaylik. Tepaga chiqqandan keyin boshqa kon qidiramiz. Xo'p, mana bolalar уже chiqib oldik tepaga. Вообще asab buzib ketdi. Ancha yurdik, вообще g'or chiqmayapti, короче. O'shaning uchun mana shu yoqqa keldik. Savannadamiz. Yurchi bu yoqqa orqamdan g'or qidiraylik. Shuncha g'or qidiramiz, umuman yo'q, bitta joyda ham yo'q g'or. Ну, yo'q, серьезно. Bizga g'or topildi, g'or. Yo-mayo. G'orchik. Bizada g'or bor. Ну, bu yoqda tupik ekan. Yoki pastga qazib ketamizmi, yurchi? Ayni pastga qazib ketamiz. Bu yoqda железо faqat. Ketdi. Ayni. Ну, ye. Bolalar. Bizga kerakli narsa bor. Серьёзно, faqat bitta bo'lma, ikkita bo'lma. Yana chiq. Yana chiq. Tegdi. Topdim. Tegdi, to'g'rimi? Faqat ikkitami? Bolalar faqat ikkita chiqdi, mayli. Agar yetsa bo'ldi. Bizga yetsa bo'ldi, to'g'rimi Ronaldo? Chiqamiz. Okey. Bitta versak, bu yoqqa qo'yamiz. Birinchi bo'lib bizga yana pechkalar kerak. 7 ta pechka bor. Bitta. Bularni bularga tashlayman, ham ko'mirlarni qo'yib chiq. Как раз bittadan ko'mir ketadi. Har bittasiga bittadan. Bitta. Ikkita. Bunda bitta zo'lta bor. Ikkita zo'lta, uchta, to'rtta, beshta, oltita, yetti, 8, 9 va 10. Oy, seryoz urindi. Shundan oshmadi. Yo'q, bolalar yaxshi 10 ta. Xo'p, endi taxta. No, bizga boshqa narsa cho'p kerak, ayotda. Xo'p, qilich olamiz. Bitta kirka olamiz. Bo'ldimi? Yana bitta qilich olamiz. Ha, mana kirka. Mana bolalar, biz oxirini tugatdik. Mana men bu ikkita narsani senga hozir taxta oxirini zo'r narsa qilamiz. Xo'p. Yo'q, unda tursin. Davay, birga bir hozir urushamiz mana shu bilan. Qarash, to'xta, hozir emas. Ne urushasan? Hozir emas. To'xtab tur. Hozir 1 minut. O'zim aytaman, ketdi deb. Hop, 1 2 3. Ketdi. Okey. Yo, bolalar mana. Davay, men yutdim. Sizlar bilan ko'z bo'ldik. Keyingi qismda ko'rishguncha 20 talikdan keyin 3-qismi chiqadi. Bo'pti, xayr.